albatta bu alloh taoloning baytiga kimki moddiy ma'naviy jismoniy qalbiy bir yordam qilsa qalbidan bir yaxshilikni iroda qilib tursa albatta alloh taolo ko'rib bilib turibdi o'zi mukofotini beradi va safarda yurgan kamentariyalaring layklaring like duolaring har bir qiladigan imodan whatsappdan telegramdan tarqatasizlarmi do'stlarim har bir qilgan ishlaring mana shu videoga juda yam katta savob bo'ladi har bir qiladigan ishlarimiz har bir qiladigan amallarimizni ollohni o'zi kuzatdiyapzlarmi <laughs> charchamayapsizlarmi <daha> ro'zachilik bilan <laughs> machitimizga qurilayotgan har bir qo'yilgan g'ishtiga yordam bergan insonni yoki hissasi qo'shilgan insonni qiyomatgacha savobi tegib <laughs> turadi butun mana shu ollohning baytiga xizmat qilayotgan usta kelarımız. ro'za tutgan holatda xizmat qilyapti ilohim alloh taolo ajr savoblarni ko'paytirib bersin <laughs> assalomu alaykum barcha mo'min musulmonlar musofirlarga mana ro'za ayyom kunlari hozir boysunda bir masjidga keldik qurilyapti masjitimiz بسم الله الرحمن الرحيم الحمد الله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ورحمه الله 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 شنام masjid qurilishi boshlandiki ushbu mana masjidimiz qirq to'rt sotix joyga uh, masjid binosi barpo etilyapti ichkariga mana bu xonaqohimiz ellik beshga qirq yana balkoni bilan balkoniga ikki mingta namozxon bemalol joylashadi balkondan past yeriga esa uch mingta namozxon masjidimizning ichki xonaqohiga besh ming namozxon bemalol namozlarini ado etadilar va bu hovlilarida besh mahal namoz o'qish uchun kattaroq namozxona to'rt yuz ellik kishiga imom xatibga noib imomga mutavaliyot qorovulxona va katta bir ma'rifat xonasi va nikoh o'qiydigan xonalar bu yerda hammasi rejalashtirilgan bu ishlar bosqichma bosqich ketyapti keyin bu tomonda mana bir 350 yuz ellikta moshinga moshina to'xtash joylari ko'kalamzorlashtirish ishlari bo'ladi hozir mana ramazon oyi bo'lsa ham butun mana shu ollohning baytiga xizmat qilayotgan usta akalarimiz ro'za tutgan holatda xizmat qilyapti ilohim alloh taolo ajr savoblarini ko'paytirib bersin bu xalq halk, boyison xalqidan mana shu hasharga kelayotgan birodarlarimiz hammalariga minnatdorchiligimizni bildiramiz alloh taolo ajr savoblarni ko'paytirib bersin deb alloh taolodan tilab qolamiz albatta bu alloh taoloning baytiga kimki moddiy ma'naviy jismoniy qalbiy bir yordam qilsa qalbidan bir yaxshilikni iroda qilib tursa albatta alloh taolo ko'rib bilib turibdi o'zi mukofotini beradi va safarda yurgan mana rossiya davlatlarida chetda ishlab yurgan bir qancha birodarlarimiz mana shu tumandagi borib ishlayotgan aka ukalarimiz ham telefon orqali ular ham mana shu masjidni qurilishiga qiziqib hol ahvol so'rab turib duolar qilib turibdi mana shu aka ukalarimizni vatandoshlarimizni haqlariga musofirlarimizning haqlariga domla bir chiroyli duo qiling ilohim Parvardigaron, jannat makon yurtimizni tinch va osuda aylagin barchalarimizni muborak ramazon oyining fayzi futuhidan bahramand qilgin safarda xizmat qilib yurgan aka ukalarimizni mana shu ham yurtlarimizda ilohim o'zing asrab avayla safarlarni xayrli va barakotli safarlardan qilgin qilayotgan kasbikorlariga o'zing baraka topayotgin olib borayotgan barcha ishlarida faoliyatlarda muvaffaqiyat baraka bergin parvardigora o'zingning bayting mana shu masjidning qurilishligida yordam qilayotgan xizmat qilayotgan usta akalarimiz boshida turgan

yigirma ikki yil yigirma uchinchi dekabr kuni butun tumandagi nuroniy oqsoqollarni ahli ilmlarni chaqirib bu yerda bir ehson berilib duo olinib va tumandagi rahbariyatlar tomonidan qozi qoqilib boshlangan qor bo'ldi muz bo'ldi 5 yanvar kuni boshladik orada qancha yog'ingarchiliklar qorlar muzlar bo'ldi Ana şundan beri bana şu katta bir fundament işleri, kışteriş işleri 5. yanvardan bir alıyor. 5. yanvardan bir alıyor. Şunca iş buldu. iş buldu. Açtı birinci etaj bitti. Bir, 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 burada bir, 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 gumbazni ustida keyin olti yarim metrlik oy bo'ladi olti yarim oy bo'ladi endi bu bo'ysundi hamma joydan ko'rinib turadigan bir katta masjid bo'ladi boysundi hamma joydan ko'rinib turadigan katta masjid bo'ladi keyin mana bu yerda mashina to'xtash joylaridan katta 32 ikki metrlik mana toshkent tojikiston yo'nalishi bo'yicha katta avtoyo'lga shu yerdan o'tadigan hamma inostranlar mana shu tojikistonga ketadiganlar kirib namozni o'qib shu o'zbekistonni bir go'zalligini ko'rishemas bizni bir shunday qudratli davlat ekanligimizni ko'rib shunday bir chiroyli masjidlarimiz qib namoz qilishaxudo xohlasa hayit namozlarida ro'za hayit qurban hayit namozlarida buni hovlisi bilan atrofi bilan o'n ming yaqin namozxonlarimiz bemalol namozlarini ado eadi o'n ming odam sig'adi bu yerda anaqa azon o'qiladigan e, ikkita nima minora e, ikkita minora bo'ladiqirq to'rt metrlik ikkita minora bo'ladi u tumanni deyarli hamma joydan ko'rd tumanni hamma joyidan ko'rjudayam katta bir masjid bo'h mana musofirlarimiz hech qarab turishmaydi judayam ko'pchilik musofirlarimiz hozir ga e, hadya qilishdi işte, e, nima deydi sadaqa e, chiqorishdi yoki bir nima deydi bir kimga yaxshilik işte, işte, qilishni bilmay bu to'g'risi mana do'stlar mana o'zimizni mana o'zbekistonda shunday chiroyli e, boysunimizga surxondaryoga chiroyli çıro, katta masjid qurilyapti kimdi qo'lidan kelgancha mana yordam qilasizlar <laughs> mana e, katta nomerlar qoldiramiz katta nomerlar katta nomerlar mana domlarimiz nomlariga turibdi shu katta nomerlarga mana pul tashlab pul sayllganing imkonlaring boricha bo'lmasa mana bitta chiroyli chiroyli duo qilsalaring musofirni duosi qabul bo'gan xudo xohlasa hammamiz duoda bo'lamiz barcha muhofirlar ko'radi bu narsani boo'zingiz ham bir korib ko'ring kommentariyalar ko'p yoziladi ko'p duolar yoziladi e rahmata hozir do'stlar sizlarga buyeqqa turinga mendi do'stlar hozir bir qisqacha bo'lsa ham mana shu mashitimizni atrofini bir duo qilgan insonlarni mana shu yerdan duosi shu insonga yetib turadi bir kopek bo'lsa ham yordam bergan insonlarga xudo xohlasa nima deydi bu <coughs> bu juda yam ulug' savob bo'ladi bu allohni uyiga shunday bir xizmat qilish mana mana shu yerdan bizni tojikistonlik ko'p aka ukalarimiz o'tib qaytishadi boshqa mamlakatdagi insonlar ham mana shu turistlar ko'pi o'tib qaytishadi xudo xohlasa hammasi bu mo'jizani ko'rib bu chiroyli machitni ko'rib xudo xohlasa inshaalloh mana shu mashitimizga kirib namozlar o'qib duolar qilishadi yordamlaringni ayamanglar hech bo'lmaganda bitta chiroyli duo qilib qo'yasizlar mahitda davom ko'rsataman sizlarga mana do'stlar qisqacha e, bo'lsa ham ko'rsataman sizlarga mana mana bu balkon bo'ladi mana balkoni mana shunday shundaysiga balkon bo'ladi ikkinchi etaj deydi-ku, mana ikkinchi etaji mana mexrobimiz mana imom o'qiydigan joylari mana shu yerda merob bo'ladi mana bu ko'rib turgan to'rtta stumlaring mana to'rtdona to'rtta stum bu yerga gumbaz bo'ladi katta gumbaz. domlomiz kit, kit, aytganlaridek ketdik do'stlar sizlarga davomini ko'rsataman bu usti yopiq qismi bu usti ochiq qismi machitimiz ikkiga ajraadi usti ochiq va usti yopiq mana do'stlar ko'ringlar bu yerda mana bu yerda xotin qizlar murojaat keladigan joylar keyin nikoh o'qiladigan joylar magazinlar bo'ladi qur'on o'qiydigan joylar xudo xohlasa inshaalloh bu masjidimiz judayam katta chiroyli surxondaryoda bitta masjid bo'ladi sog' bo'linglar xudo xohlasa tez kunda sizlarga rezultatini aytaman nima bo'ldi qancha pul yig'ildi qancha musofirlarimiz yordam berishdi hammasini bilib olasizlar и e, telegram mana shu masjidni qurilishida noldan turib to hozirgi положенияsiga hozirgi kunga mana shu kungacha kelguncha bo'lgan har bir ish telegram nomerlarga e, telegram e, gruppaga qo'yilgan shu telegram gruppani sizlarga qo'yib qo'yaman har birovlaring kirib shu telegramga obuna bo'lib kirib kuzatib o'tirsalaring bo'ladi xudo xohlasa yana ko'rishamiz gaplashamiz sog' bo'ling